Sizlar hammaga assalomu alaykum. Mana moshin temasidan biroz o'tamiz. Parranda bozoriga keldik. Xo'rozlar, itlar, hamma narsa bor ekan. Bozor to'la. Обзор ni kuzating, qiziq bo'ladi. Assalomu alaykum do'stlar. Mana biza parranda bozoriga yetib keldik. Odam ko'p. Vaqtda kelibmiz. Sorta chiqing, quyonchoya. Quyonchalarning sorti qanaqa ekan? Великан, великан, Фландер. Фландер. Flander, Velikan. Nechi puldan bular? Bular 100 dan. 100 dan, ha? Kami bor. 100 dan kami bor. Anaqa xo'rozlar bor ekan. Ko'pmi sizda hali? Ha, ota onalari bor. Yerga hali ko'p bir talay. Xo'p. Nomeringizni ayting. Nomeringiz bor, nomeringizni qo'yaylikmi? Yo, telefon qiladi-da agar kerak bo'lsa. Yo'q, yo'q, umr beradi. Ziyon beradi. Bizda Afg'on telefon olib yursak bo'lmaydi. Yurak Ha. Shunda mana kelishda mana birinchi bozorda turibdilar amak. Bemalol so'rab olishingiz mumkin. Bu yerda nimalar bor? Gap yo'q. Xo'rozlar. Assalomu alaykum. Nima bu amak? Induk. Nechi pulga oldingiz? Assalomu alaykum amak. Nechi pulga oldingiz? Shu jamlik. 150, 150. 250 ming so'm. O, ana. Tuxum beradimi? Yo'q. Kaftarlar. O? Tamam, qani? 200 dollar bekleyin. O zaman hangi bir natası? Nechi bu 200 dollar? 250, 200 dolar gan. Sorti qanaqa ekan? Sort. Bu ne sortini? Европейский. Ha. Qani? Şu bozor. Bozor Yo'q. Savdo blokdi. No, Qaysi kanal bu? Appa arzon. Appa arzon. ha. Legenda yangi bozori bu. O, Hammaga salom. Alam murg'uzo. Beton. In Murg'u arzon shu. 200 dollarmi aqlash? Kitem aka. Ya kitetonmi? Ha. Kay, bu yerda mana xo'rozlar, ana kuchuklar bor. Kuchuklarni olamiz hozir. Так. Ye. Ye, yomoni ketyapti mana yerda mana. Ye. Yomon ekan a? Bosinglar, bosinglar. Так, bu yerda yana nima bor? Aka, sorti qanaqa ekan quyonlarni? Velikan, nomisichi? Quyonlarni ham sorti ko'p, mana kichik kattalari. Do'stlar, mana bozor avjida. Так. Assalomu alaykum. Bu kaftarlar qanaqa sort ekan bu sorti? Har xil. Hammasi o'yinchi bular. Ha, o'ynaydi, ha? O'ynaydi. O, ana shunaqalari kerakda подписчик larga. Bundan nechi puldan o'yinchilari mana zo'rlarni? 100 mingdan to 200 minggacha. 100 mingdan to 200 minggacha mana kelasizlar bozorda. Nomeringizni qo'yamizmi nomeringizni? Telefon qilsa. Nomer 90lik 90lik 286 286 75 78. 75 78 nomer telefonlarga telefon qilinglar agar kaftarlar kerak bo'lsa. Har xildan bor ekan. Hozir ko'ramiz. Так. Appa arzon kanali YouTube'da. Так. Assalomu alaykum. Chiqing bo'lsin. In taqlayin, naqshin Taqla. taqla. O, zo'ridan ekan mana taqla. Так, nechi pul deyapsiz buni? Buni 100 ming. 100 ming? Ha. Zo'rda bu o'yinchini o'ynaydi. Ha, Shatillab o'ynaydi bu. Ha? Bu ana. Kasal pasal emas, mayib emas. Taqla. O chiroyli ekan ha bu. 100 mingdan deyaptilar. Akamizga kelib bemalol bozordan sotib olishingiz mumkin. Shunday. Ha. Ana yana Taqlalar bor bu yoqqa, chinilar bor. O, ana Qizil zo'rlar. chinilar bor. Mana bu ha, qizil chini. Ha, второй Bombay, Samarkand, Bombay. O, ana. Ha. Ha. Yutuqqa chiqqan edim bir marta o'qi. Ha, mana yana chiqdingiz yana. Ha, Xudo nasib mayli, qilgan. mayli. Chiqaverish kerak, chiqaverish kerak. Chiqqan yana hamma ko'rsin. Qani? Ya o'zlar nima qilib olasizlar? Mana bunisi qanaqa ekan sorti? Так, zo'r, zo'r, zo'r. Aha. O'ynaydimi bular? Zo'r o'ynaydi. Puli nechi puldan ama? Ye, sorti zo'rmi buni? Nomini nima dedingiz, nomini? Nomi qo'shmaglar bor. Ko'p kuyi qo'shmaglar bor. Chinni qo'shmaglar. Ha. Alanglar bor. Aha. Qo'shoqlar bor. Ana. Bemalol telefon qilib mana kelishingiz mumkin. Bozorda bor bunaqa. Desa kaklik. Kaklikmi? Kaklik. Chut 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 sayraydi. Yaxshi. Bedona. Bedona. Kaklik. Kaklik. Marhamat. Ko'rishingiz mumkin. Mayda uychalarni ham sotishadi. Ko'p, ko'p variantlar ko'p. Chiqing, chiqing. Gavguli? Gavguji. Chamba? Necha yoshda bu? Yoshi nechida? Yoshi? 3 oylik ekan mana. Necha pul bu? 50,000? 50,000 so'm mana. Sariq bular urg'ochimi nimami? Erkakmi ayolmi? Bu ayol, bu erkak. Necha puldan bular? 100 000. Bu 50 000. 50,000. Xo'p, nomeringiz nechi? Nomer to'g'ri. 33lik. 33lik 135 135 80 24. 80 24 nomerga telefon qilinglar. Inchami gani xushab olsa, inchi. Bachasi sotiladi 300 dollar. 300 dollar bu nima sorti nima ekan? Pomeranskiy shpits. Pomeranskiy shpits. Pomeranskiy shpris. Bu nimami? Urg'ochimi nima? Bu dadasi bolalari. Ha, buchi mana. Bu terrier, пушистый bo'ladi. Aha. Narxi 600 ming so'm. 600 so'm. Bular Bu pomeranskiy shpits 300 dollar. 300 dollarlik, ha? Qani? Bolachasi. Zo'r. Ha. Bitta qoldi. Bitta qoldi mana 300 dollarlik. Ularchi. Ha, bu русский spaniel. O'g'ilcha. Aha. 2 oylik bunchalari kesilgan tayyor. Bu nechi pul? 600 ming so'm. Bu burjishcha bitta olganda bitta qo'shib beriladi bonus. Xo'p. Nomeringiz nechi? 97lik 97lik 577 577 78 10. 78 10 nomer telefonlarga telefon qilinglar mana. Kimga kerak bo'lsa. Faqat telefon qilsa, обед gacha yotgan bo'lamiz. Обед dan keyin telefon qilasiz, обед gacha yotar ekanlar bular. Bemalol. Unda berman. Kimga kerak bo'lsa. Yo'q, agressiv emas ekan. Bu cho'pon nima? Cho'poni. Ko'p itlar ketibdi mana, qolgani shu. Mana u itni u safar ham qo'yuvdik, sotilmabdi. Telefon qilinglar, zo'r it mana, agressiv emas, yaxshi. Brat mana o'zlari mana nomeringiz necha edi? 94lik 94lik 745 745 55 30. 55 30 mana shu itni olmoqchi bo'lganlar bemalol telefon. Kelishamiz, kami bu. Mana u 700 ming so'm ekan mana shu Doberman. Necha yoshda ekan bu? Bu shu 2 yoshda. 2 yosh, ha, 600 ming so'm kelishamiz. Mana shu brat ikkita ekan, ha? Bu bu sizdan. Bo'ldi, gap yo'q. Aha. Shu bozor yomon emas. Mani tushirmagin. Yo'q, tushunmaymiz. Do'stlar, mana har xildan bor ekan. Buni qaranglar. Otlarni chiroyli qilib qo'yishibdi. Assalomu alaykum. Papugaylar nechi puldan? Appa arzoni. Assalomu alaykum. Appa arzon. Bu Papugaylar mana nechi 50 mingdan donasi. 50 mingdan. Mana bu donasi 400 ming so'm. Ana, Opordan, ana. ana. Ye, birodar. Opordan bizni bor, ana o'zi bor reklama qilib bir do'kon. Anaqa injuglardan ham bor ekan mana. Ko'rishingiz mumkin. G'ozlar mana, xo'roz. Aka. Aka. 15'e 5'te verasizmi? Bozor biroz sovidi. No, mana ko'rishingiz mumkin bor narsalarni. Bizlarni ko'p mana заграница dan kuzatishadi. O'zlaringizni tanishlaringizni topasizlar mana yerda. Nostalgiya qilasan bir eslab o'sha kunlarni. Borda hamma narsa. Kaftar mana, kabutar. Ino usullarni ana o'ynaydimi? Chiqib, mana o'ymaydigandami? Oo, ana. Champuni? 100,000. Ana. O'ynaydi, sayraydi ham. Zo'r ekanda bu. O, chiroyli ekan bu mana shu. Chiroylisi ekan. Zo'r, zo'r ana bobo. Alala bor. Alala bor. Mana Farhod aka yo'q ne ish bu? Mayga parvondaga man tegimayman. Ha. Yakta parvonni da ko'rda. Rahmat aka usta Sarg'azorga aka parvondaga man tegay. Razmeri kattalar ekan mana. Ayni nishonda Farhod aka aytdi mana. Oo, вообще chiroyli ekan mana shu. Oppoq kabutar. Oppoq kabutar ana. Mana mana. Mana chiroylisi. Yani turlari ko'p. Shu 100 ming, 50 ming shunaqa narxlar. Appa arzoni kanali, Appa arzoni. YouTube. Mana ko'rishingiz mumkin. Nechi puldan amak? Olib qo'yarman. O'z 50 ming. Ha. Televizorda ko'rsatib olib qo'yarmasizlarmi? Yo, YouTube. Ana shu odamkini olib qo'yarman. YouTube. Mana mana. Aha. 50 mingdan ekan. Ko'p. Ha, o'zi boridan reklama. Boridan reklama qilaylik. Nima ekan bu tojdor? Oti nima buni? Karella. Sotuvdami? Nechi pul? 150 ming Karella. Tak, marhamat. Sorti qanaqa ekan bularni? Изабелла, красное дерево, лимонный. Izabella, красный limonli. Narxlari qanaqa bularni? А? Narxlari qanaqa? 300 ming. 300 mingdan. Yaxshi sayraydi ham bular. А. Tak, bularchi? Bular angurka popugaylar. Bu kattaroq ekan a? Bular popugayda. Buchi? Kanareyka. Ha, bu kanareykami? Kanareyka bu papugay. Busichi? U qush kelyapti. Pevчий. Ey. Не разлучка. Ha, nechi puldan? Ha, yaxshi. 200 ming, 300 ming, 400 ming shu atrofda-da bular narxlar. Yaxshi. Qafaslar bor, qafaslar ham sotiladi bemalol. Do'stlar, mana bunaqa parranda, hamma narsa ovqatlari bor ekan. Bratlar, akalarimiz любой narxga chiroyli qilib beradilar. Hamma ovqatlardan qaranglar, obzorni qaranglar. Qafaslar, pafaslar, любой narsa sotiladi. Akaja, nimalar bor? Nimalar bor sizlarda? Xudo xohlasa. Avvalambor assalomu alaykum. Aha. Papugalar va qushlar uchun don mahsulotlarimiz bor, tuyalarimiz bor, bedona qafaslarimiz bor. Optim narxlarda. Optim narxlarda. Nomeringiz necha aka? 91lik 91lik 56 556 69 24. rasmiy. Zavodskoy o'zlari chiqaradi, ishlab chiqaradi. Birdan optim narxda. Toshka bor. Ikki toshka bor. O, Uchinchi toshka ham bor. Orqamizda. va orqada. Yashang. Ya'ni hamma sizdan. Optim masalan. Optim narxlarda akalar, kimga kerak bo'lsa, mana nomerlarni aytdilar. Pastda ham yozib qoldiraman, telefon qilib bemalol bog'laninglar. Hamma narsa bor. Ha? Qanaqa? Olexdan chiqarganmiz. 10 litrlik bittasi bor. Nomingiz nima? Telegram. Yo'q, Telegramda nomingiz. Abdurafik of. Abdurafik Of, ya'ni uni ham chiqaramiz Telegramda. Mana bemalol akamiz mana ijod qilyapti. Punktualni yopib, chiroyli gram qo'shib, hammasi chestni bo'ladi bizada. Akamizni nomidan kelganlarga skidka bor. Bizning nomdan kelgan skidka, Samandar nomi Appa arzoni. Bemalol mana. Kelingiz kelishingiz mumkin. Rahmat. Brat, от души. Marhamatlar. Akam, nomi nima ekan bularni? Bular amadinkalar bular. Amadinkalar narxi 150 mingdan to 800 minggacha bor. Ha, buchi? Buni ham olmadingiz. Sariq. Bu sariqlar kanareyka bular. Kanareyka. Kanareykalar 150 mingdan to 100 dollargacha bor deydi. Sortiga qarab narxi o'zgaradi. Nomeringiz necha? 91lik 543 543 95 86. 95 86 nomer telefonlarga telefon qiling mana. Ana. Hamma narsasi bor ekan bularda. Popugay bor. U вообще chiroyli ekan mana bu. U mana bu nechi pul? Karela 150 ming. Karova 110 ming. 110 ming?